Assalomu alaykum qadrli Chempionat Asia sayti muxlislari. Bugun mavsumning eng yaxshilarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tadi. Unda yilning eng yaxshi murabbiyi, eng yaxshi futbolchisi va boshqa bir qator nominatsiyalarda sovrinlar o'z egalarini kutmoqda. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Futbolchilar, murabbiylar bilan kichik fikrlar, intervyular albatta tashkil qilinadi. Dastlab hozir tadbirni kuzatamiz va so'ng futbolchi va murabbiylarga yuzlanamiz. Тяжелый был сезон для нас. Вот. Первый круг был неудачный, второй круг более удачно сложился для нас. Ну, самое главное, что мы решили задачу и остались в Суперлиге. Я думаю, что это самое главное. Это была основная задача, мы ее выполнили. Знаем, вы в сложный момент пришли в Нефти. Надо быть более результат надо показывать. Ну, я с вами согласен, поэтому первое, что мы сделали, это объединили коллектив. Вот, у нас была задача решить те задачи, которые перед нами стояли. Вот, и я благодарен ребятам, что они были объединены одной целью и выполнили эту задачу. Мы знаем, что сейчас очень активно в селекции работаем. Ну, работаем. Есть еще слухи, которые вы знаете. Поэтому работаем, но пока футболист не подписан, он не наш футболист. Поэтому, как только подпишем, я думаю, что вы узнаете об этом. Siz uchun mavsum qanday o'tdi bilasiz? Birinchi davr Qo'qondagi muvaffaqiyatsizlikdan keyin ikkinchi o'sha mavsum oxirida Turonni qabul qildingiz. Mana shu jarayonga to'xtalib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Gapni ochig'ini aytaman, bu yilgi mavsum murabbiy sifatida men uchun juda murakkab o'tdi, qiyin bo'ldi. Bir tekisda o'tmadi, chunki Qo'qon jamoasi bilan o'tgan yili tarkibdan bir nechta o'yinchi ketganiga qaramasdan yaxshi tarkibga yotgandik. Afsuski, birinchi davra o'yinlarida kam ochko jamg'ardik. Ozgina jamoa tushgan holatga kelib qoldi. Shu sababli ishdan ketishga majbur bo'ldim, lekin gapni ochini aytish kerak, xayolimga ham kelmagandi Qo'qon Pro Liga tushib ketishi mumkinligi to'g'risida. Ishonchim komil edi, u yerda yaxshi tarkib, yaxshi futbolchilar bor edi. Bu futbol afsuski Qo'qon jamoasi Pro Liga tushib ketdi. Oxirini mavsumda oxiriga keladigan bo'lsak, Turon jamoasidan taklif tushgandan keyin men gapni ochig'ini aytaman, juda ko'p o'ylanishlardan so'ng bu taklifga rozi bo'ldim. Chunki bir necha bor aytib o'tdim, Turon jamoasining kelajagi bor jamoa, o'z oldiga maqsad qo'ya oladigan, bir necha yillik reja asosida ishlay oladigan jamoa. Shu sababli bu taklifni qabul qildim. To'g'ri, boshida qiyin bo'ldi, ikkinchi o'rin uchun kurashda Buxoroga yutkazib qo'ydik. Lekin xudoga shukurki oxiridan suyun turdi. Shu kecha bo'lib o'tgan o'tish o'yinida biz g'alaba qozondik va muxlislarimiz, rahbarlarimiz ko'rsatgan natijani, vazifani bajara oldik. Demak, dastlab mavsum oxirgi pallada o'sha Ramjon qabul qilgan. Xabaringiz bor, Abdulaziz. Men asosan yilda asosiy qismini Bunyodkor futbol klubida o'tkazdim. So'nggi 4 yil davomida Bunyodkor futbol klubi bosh direktor lavozimida ishladim. Va noyabr oyidan o'rtalarida menga Anjon futbol klubidan taklif bo'ldi. Bevosita Anjon viloyat hokimi Shuhratbek Qo'shoqboyich Abdurahmonov o'zi taklif qildilar ishga. Maqsad Andijon jamoasini kuchaytirish, Andijon jamoasini keyingi yili Superligada munosib ishtirok etishini ta'minlash, kuchli futbolchilar bilan muzokara olib, ularni jamoaga jalb qilish, mavsum taraddudini yaxshi yig'inlar o'tkazib, yuqori saviyada o'tkazish, hamma masalani ko'tardilar va eng asosiy masala aytdiki, Andijon futbol klubi bütün viloyat futbolunu boshqarish kerak. Bütün viloyatda futbol maktablari, akademiya yetishib chiqadigan yosh futbolchilar barcha dargohlar Andijon futbol klubi uchun ishlash kerak. Birorta futbolchi Andijon futbol klubini e'tiboridan qolish kerak emas yosh futbolchilarim va Andijon viloyatidan boshqa viloyatga hech qanday futbolchi bejizdan shunchaki o'tib ketish kerak emas. Biz shunaqa tizim ishlab chiqdirdik, tuzilma, buni hali kelgusida ham taqdim qilamiz. Sizlarga, ommaviy g'ordor sizlarga, muxlislarga, ya'ni Andijon futbol klubi butun Andijon viloyat futbolini rivojlanishini ustida turadi. Albatta, Andijon viloyat futbol assotsiatsiyasi bilan birgalikda, hududiy assotsiatsiya bilan birgalikda
ve o'ylayman ki hali qiladigan mehnatlarimiz, ishlarimiz oldinda juda ko'p ish hajmi kutyapti bizni. Hammasini chiroyli bajarsak, o'ylayman ki mana hozir e'lon qilinyapti yangi formatda loyihasi, hatto Superligada 10-chi o'rinda olgan jamoa ham pastki ligaga tushib ketishi mumkin. Demak, hozir biz shunday jamoa shakllantirishimiz kerakki, 10-chi o'rindan tepada yuradigan 1-chi yil uchun da bizni to'g'ri niyatlarimiz bor, jamoamiz imkon qadar yuqori o'rinda yursin, lekin hozir ko'ryapsiz, raqobat juda kuchli Superligada. Shuncha dastlabki bosqich uchun Superligada o'z o'rnini kamida o'rtaroq pag'onada saqlab qoladigan jamoa tuzishga qaratyapmiz. Lekin 24-chi yili Andijon futboli o'zining 60 yillik yubileyini nishonlaydi. Jamoamiz 1964-chi yili tashkil qilingan. Shu yubiley yili uchun Andijonga nimadir taqdim qilishimiz kerak. Shuning uchun biz hozir nafaqat kelayotgan 23-chi yil, balki 24-chi yilda ham katta yutuqlarga erishish maqsadida jamoa shakllantirishga harakat qilyapmiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. UZ Football Awards eng zo'rlarini taqdirlash marosimiga xush kelibsiz. Qadrli do'stlar, odatdagidek har yili an'anaviy tarzda eng zo'rlarni boshlashdan avval biz o'zbek futboli darg'alari, ya'ni aziz futbol afsonalarimizga e'tibor qaratamiz. Davron, juda to'g'ri ta'kidladingiz, haqiqatan ham futbolning rivojiga hissa qo'shgan futbol darg'alarimizni bugun yod olish, ularni nomlarini zikr etish biz uchun ham sharafli va mas'uliyatli vazifadir. Shundan kelib chiqib, ayni damda birinchi bo'lib sahnaga O'zbekiston futboli faxriylari kengashi raisi To'lagan Isoqovni taklif etaman. O'zbek futboli haqida so'z ketganda birinchi bo'lib tillarda doston birodar Abduraimov ko'z oldimizga keladi. Bu inson qutlug' 80 yoshni qarshi olish arafasida turibdi. U yillar davomida O'zbekiston futboli, ayniqsa Paxtakor futbol klubi tarixi uchun ko'plab sahifalar yozishga ulgurdi. Katta avlod birodar akaning o'qdek zarbalari, takrorlanmas driblinglariyu tezligini juda yaxshi eslaydi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sportchi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustozi, shuhrat medali sohibi birodar Abduraimov o'zbek futboli nuroniysi 2022 sovrinini qabul qilish uchun sahnamizga yo'l olmoqdalar. Fidoyi, faxri insonni taqdirlaymiz. Yana e'tiborimizni monitorga qaratamiz. Bu insonni vodiy ahli yaxshi taniydi. Biz uni Qo'qon ovozi sifatida hurmat qilamiz. 70 yoshga qarab ketayotgan Anvar aka Oxunov qariyb 35 yildan buyon Qo'qonlik futbol muxlislari, Qo'qonga tashrif buyurgan futbol jamoalari uchun xizmatda. Qo'qon 1912, Turon, Neftchi, Do'stlik, Oltiariq kabi jamoalar muxlislari o'z stadionlarini Anvar akaning ovozisiz tasavvur qila olmaydi. Bugun bu aziz inson sizning orangizdan joy olgan. Futbolimiz yulduzlarini har o'yin nomma-nom sanab o'tadigan Anvar aka Oxunov uchun bugun o'sha yulduzlar o'z qarsaklarini ayamaydilar degan umiddamiz. Marhamat kutib oling, fidoyilik ramzi sovrinining bu yilgi egasi Anvar Oxunov. Tashakkur. Tabriklaymiz. Eng yaxshi hakam nominatsiyasi har doimgidek bor, lekin har doimgidan ozgina farq qiladi, chunki ikkita inson taqdirlanadi. Sababini bir necha daqiqalardan keyin bilib olasiz. Hozir esa yilning eng yaxshi hakamlarini aniqlab berish uchun sahnaga O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidenti Ravshan Ermatovni taklif etamiz. Yil hakamlari Vadim Agishev va Roziya Bonu Yusupova. Jarayonidamiz. Buning uchun sahna
sahnaga O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Odil Ahmedovni taklif etamiz. Bejizga ularni taklif etmayapmiz, chunki futbolchi o'yin qoidasini buzib bo'lsa-da, ba'zan raqib jamoa o'yinchilariga qo'pollik qiladi. Natijada esa hakamlar tomonidan qizil yoki sariq kartochkalar bilan jazolanadi. Va qarangki, Odil Ahmedov o'zlarining faoliyatlari davomida nafaqat klublar, balki terma jamoa safida ham rasmiy uchrashuvlarda bironta ham qizil karta olmagan ekanlar. Shuning uchun ham aynan sizni ushbu nominatsiyani topshirish uchun taklif etdik. Haqiqatan ham juda ham qiziqarli, chunki Odil Ahmedov tayanch yarim himoyasida o'ynagan, har doim kurash talab etadigan, raqibga nisbatan keskin o'ynashni talab etadigan pozitsiyada o'ynagan. Shunga qaramay, rasmiy o'yinlarda rostdan ham qizili yo'q, lekin bitta ma'lumot qo'shib ketmoqchiman. Hayotida bir marta o'rtoqlik o'yinida Odil Ahmedov qizil kartochka olgan, eng qizig'i boshqa vitse-prezident Ravshan Ermatovdan. Hozir ular yelka-yelka o'zbek futboli rivojiga hissa qo'shish uchun xizmat qilishyapti. Demak, buni bo'lamiz endi. Fair play sovrini egasini. Xorazm futbol klubi. Xorazmlik futbolchilar o'zi uchun, vatani uchun, ota-onasi, yaqinlari uchun o'ynashdi. Yigitlar iroda ko'rsatishdi. Terma jamoasi bilan Istanbul shahrida bo'lib turibdi ayni vaqtda, shuning uchun marosimimizda ishtirok eta olmadi. Ustozi 31 yoshli Farhod Nishonovni yilning eng yaxshi yoshlar murabbiyi sifatida e'tirof etishni istadik va boya ta'kidlaganimizdek, Istanbulda ajoyib rasmiy uchrashuv avvalidan tayyorgarlik olib borishmoqda. Albatta, ular Toshkentga qaytgach, biz ularni sovrinlarini ularning qo'llariga topshiramiz. Yosh yulduz nominatsiyasi va ushbu nominatsiya da'vogarlari bilan tanishtirib o'tamiz. Marhamat, diqqat qiling. Abbosbek Fayzullayev, Paxtakor tarbiyalanuvchisi, 2003-yilda tug'ilgan, joriy mavsum Coca-Cola Super Ligasining 21-ta o'yinida maydonga tushdi. 5-ta gol urdi va 2-ta golli uzatmani amalga oshirdi. Umarali Rahmonaliyev, Bunyodkor tarbiyalanuvchisi, 2003-yilda tavallud topgan, Coca-Cola Super Ligasining 21-ta o'yinida maydonga tushdi. 6-ta gol va 1-ta golli uzatma. U 19 yoshida Rossiyaning Rubin klubi bilan shartnoma imzoladi. Polat Xo'ja Qodirxonov, Paxtakor tarbiyalanuvchisi, mavsumni Olimpik safida o'tkazdi. 2003-yilda tavallud topgan futbolchi Coca-Cola Super Ligasining 21-ta o'yinida maydonga tushdi va 4-ta gol urdi. Islat Halilov, Chig'atoy tarbiyalanuvchisi, mavsumni Sog'diyona safida o'tkazdi. 2003-yilda tug'ilgan, Coca-Cola Super Ligasining 14-ta o'yinida maydonga tushib, 2 bor raqiblar darvozasini ishg'ol qildi. OFK Kubogi musobaqasida yarim finalga qadar yetib bordi. Abbosbek Fayzullayev. Abbosbek Fayzullayev. Yana bir bor muborak bo'lsin va endi azizlar, e'tiboringizni yana bir Aleksandr Petrov, AGMK jamoasi bosh murabbiyi, O'zbekiston Superkubogi sohibi. 3 mavsumdan buyon yetakchilari klubni tark etayotgan bo'lsa-da, AGMK kuchlilar qatorida turibdi. Bahodir Ahmedov, Jizzakh Kontext bilan mamlakat chempionligi hamda kubogini o'ziniki qildi. O'zbekiston terma jamoasi bilan Osiyo chempionatining bronza medaliga ega chiqdi. Nodir Eliboyev, BNB futbol jamoasini ilk mavsumning o'zidayoq Oliy Liga hamda O'zbekiston kubogining finalchisiga aylantirdi. Milliy jamoa safida chempionatining bronza medallariga ega chiqdi. Fuzuli Xayrullayev, Buxoro viloyatida futzal sport turini ommalashtirishda katta hissa qo'shdi. O'yinstar jamoasini Oliy Ligaga olib chiqdi. 2022-yilda eng yaxshi futzal murabbiyi Bahodir Ahmedov. Davron Choriyev, BNB klubi hamda O'zbekiston futzal terma jamoasi yetakchisi. O'tgan mavsum Jizzakh Kontext bilan O'zbekiston chempionligi va kubogini qo'lga kiritgan. Husniddin Nishonov, BNB klubi hamda O'zbekiston futzal terma jamoasi yetakchisi. O'tgan mavsum Jizzakh Kontext bilan O'zbekiston chempionligi va kubogini qo'lga kiritgan. Ixtiyor Ropiyev, Jizzakh Kontext hamda O'zbekiston futzal terma jamoasi yetakchisi. Farqli ravishda joriy mavsum ham Jizzakh Kontext g'alabalariga hissa qo'shishga qaror qilgan.
Ravshan Eliboyev, BNB klubi hamda O'zbekiston futzal terma jamoasi yetakchisi. O'tgan mavsum Qozog'istonning Kaspiy klubida legioner sifatida faoliyat olib borgan. 2022-yilning eng yaxshi futzalchisi Husniddin Nishonov. Tabriklaymiz, katta rahmat ishtirok uchun va omad tilaymiz. Yana bir kere tabriklaymiz va joriy mavsum raqiblar darvozasiga 11 ta to'p kiritdi. Diyora Habibullayeva, Sodiona Vuban hujumchisi raqiblar darvozasiga 37 ta gol urishning uddasidan chiqdi. Maftuna Shoimova, Sevinch vakilasi, himoyachi bo'lishiga qaramay 21 ta golga mualliflik qildi. Demak, g'olibni e'lon qilamiz. Maftuna Shoimova. Maftuna Shoimova, Vidori xonimni esa yana bitta g'olibni taqdirlash uchun olib qolamiz sahnamizda. Ayollar Oliy Ligasi to'g'rar. Endi bu yerda konvert shart emas, chunki raqamlar hammasini ko'rsatib bo'lgan, mavsumning natijalari hammasini ko'rsatib bo'lgan. Sog'diyona Roman yetakchisi Diyora Habibullayeva. Ajoyib reja, go'zal maqsad va ko'rib turganingizdek, sovrin bugun yana ularniki. Shuningdek, Pro Liga o'yinlari UzReport telekanalida jonli efirga uzatilganini ham alohida ta'kidlab o'tamiz va endi g'olibni bilib olamiz. Pro Liga murabbiyi Viktor Kumikov. Tabriklaymiz, bu olqishlar siz uchun yangrayapti. Yaxshi futbolchisini aniqlash vaqti keldi. Hozirgina mana ungacha esa nomzodlar bilan tanishib oling. Marhamat. Ro'zaboy Ahmedov, Buxoro klubi a'zosi. 23 ta gol bilan Pro Liga top urari bo'lish kelishdi. Ildar Mamatqaysin, Andijonning Pro Liga g'olibi bo'lishiga katta hissa qo'shdi va jamoani 7 ta muhim gol bilan Superligaga qaytardi. Rocky Marciano, Xorazm klubining kamerunlik 20 yoshli hujumchisi mavsum davomida 15 ta gol urdi. Unga aynan vaqtda Superliga klublaridan sovchilar talaygina. Humoyun Murtazoyev, Turon klubi hujumchisi, ham Pro Ligada 15 ta gol urdi. Kecha esa o'tish o'yinidagi muhim goli bilan jamoasini Superligaga olib chiqdi. Pro Liganing eng yaxshi futbolchisini aniqlaymiz. Rudimboy Ahmedov. Ro'zimboy Ahmedov. Muborak bo'lsin, tabriklaymiz, olqishlab qo'yasiz. Ro'zimboy Ahmedov. Ketma-ket 4-chi yildirki Superligamizda Dragan Cheran g'olib bo'lmoqda. 35 yoshda ham hamon tengsiz bu masalada. 19-chi yil, 23-da, 20-chi yil, 20-da, 21-chi yil, 16-da, bu yil yana tempni oshirdi, 20-da gol urdi. Va bilasizmi, ammo har qaysi safar ham biz ushbu yorqin yulduzimizni sahnada negadir ko'rmaymiz. Sovrinni shaxsan o'zlari negadir qabul qilmaydilar. Buni o'ziga xos sababi bor menimcha. Futbolchilar mayda detallarga ko'p e'tibor berishadi. Uning fikricha mana shu sahnaga chiqmagani uchun undan keyingi yil yana to'g'rar bo'larmish. Futbolchilar orasida ham
futbolchilar borligiga mana endi ishondim. Haqiqatan ham biz yana bir karra Dragon'ni tabriklaymiz. Muborak bo'lsin va tabiiyki o'z izdoshlarini davom ettirsinlar. Va Dragon har yilgidek maxsus video salom yo'lladi bu yerga yig'ilgan muxlislarga. Keling, tomosha qilamiz. Когда пришел сюда, я даже не думал об этом, что стал бомбардировать. Ну вот как получилось, четвертый раз уже подряд. Это, конечно, большая сатисфакция для меня. Но без команды, без партнера это ничего не получилось. Так что я благодарен всем именно Пахтакору, команде Пахтакора, руководству, тренерам тоже, которые были и которые есть. Своими партнерами по команде, так что счастлив. И я это считаю, это наш успех. Не только мой, это командный успех. В этом сезоне мы тоже увидели последние 3-4 тура. Именно последний тур. Очень такая хорошая игра, интенсивная игра. И, по-моему, качество поднимается. Это хорошо. Четвертое чемпионство для меня. И до последнего тура такого не было. Так что очень интересно, было интенсивно, с интригами, конечно. Ну, в конце концов, добились и выиграли чемпионство. Чем запомнился? Борьба до последнего тура. Три команды могли стать чемпионами. И чтобы меньше интрига было. И чтобы заранее стали чемпионами. Самвел Бабаян, Навбахор футбол клуба «Бош Мурабия». Мирджалол Касимов, АГФК клубу «Стоза». Розафул Бердиев, Насаф клубу «Бош Мурабия». Хамда Тимур Кабадзе, Олимпик клубу «Бош Мурабия». Розафул Бердиев. Абрикленес. Superliganing 14 bosh murabbiyi, 14 klub sardorlari, futbol muxlislari va sport nashrlari ishtirok etadi. Yakunda esa ochko jamg'arib boriladi. Tabriklaymiz. Omad keyingi mavsumda. Coca-Cola Superliga futbolchisi. Temur Xo'ja Abduxoliqov, Qizil Qum hujumchisi, 13 gol bilan to'prorlar ro'yxatida ikkinchi bo'ldi. Jamshid Iskandirov, Navbahorning tarixda ilk bor kumush medallarga ega chiqishiga katta hissa qo'shdi. Dragan Cherov, 20 gol bilan yakunda Paxtakor chempionligini ta'minladi. Husniddin Aliqulov, Nasafning universal va almashtirib bo'lmas futbolchisiga aylanib ulgurdi. Demak, nominatsiyamiz Superliganing eng yaxshi futbolchisi deb nomlanadi va uning g'olibi Dragan Cheran. Yuqorida aytib o'tganimdek, har oy ovoz berish yo'li bilan bu aniqlab kelinadi. Misol uchun, agar solishtiradigan bo'lsak, hayron bo'lishingiz mumkin, nominantlar orasida murabbiyda Shatskiy yo'q, yo Shatskiy nominant bo'lishga shubhasiz munosib, lekin mavsum davomida kelganligi sababli unda vaqt sal kamroq bo'ldi. Albatta, biz hozir Superliganing eng chiroyli golini aniqlaymiz. 8 oy davomida urilgan, har oy urilgan eng chiroyli gol tanlab olingan, hozir sizga namoyish etiladi. Undan keyin g'olibni bilib olamiz. E'tiborimizni monitorga qaratamiz. Qo'qon 1912 futbolchisi Javohir Siddiqov tomonidan Olimpik darvozasiga urildi. Aprel oyi Doniyor Abdumannopov Navbahor darvozasiga urgan goli juda ham yoqdi, hattoki Navbahor muxlislariga, chunki keyingi mavsumni Navbahor safida o'tkazadi. May oyi Sirojiddin Qo'ziyev, Neftchi futbolchisi AGMK darvozasiga ana shunday zarba yo'lladi.
Sharof Muhiddinov qarshidagi o'yinda Olimpik darvozasiga urgan gol. Avgust oyi Hoji Akbar Alijonov bu golning qadri shundaki Navbahor darvozasiga urilgan. Kim bilsin chempionlikka aynan shu gol katta hissa qo'shgan. Sentyabr Husayn Norchayev Surxon himoyachilarini bir o'zi yo'qqa chiqardi. Sentyabrda esa aynan Surxon futbolchisi Islom Toshpo'latovning goli eng chiroylilar qatoridan joy oldi. Noyabr oyi Umaralli Rahmonaliyev Rubin safiga o'tdi. Rossiya chempionatida ham mana shunday gollar kutib qolamiz. Demak, mavsumning eng chiroyli goli. Mavsumning eng chiroyli goli Islom Toshpo'latov kelasi. Islom Toshpo'latovni taklif etamiz. Va tabriklaymiz. Juda chiroyli gol. O'zbekistonning eng yaxshilarini aniqlaymiz. Elvira Gulyamova, Bunyodkor qizlar bilan O'zbekiston kubogining finaliga qadar yetib borgan murabbiy. Ilhom Xanjariyev, Agayka qizlar bilan yetakchilarga jiddiy raqobat taklif qilayotgan mutaxassis. Vladislav Xam, Sevinch jamoasi bilan oltin dubl qayd etgan murabbiy. Sherali Boboqulov, Sog'diyona qizlari bilan tarixda ilk bor Osiyo chempionligini qo'lga kiritgan ustoz. Eng yaxshi ayollar murabbiyi Sherali Boboqulov. Sherali Boboqulov ga o'xshash turnir Osiyo chempionati deb nomlanadi. Yuqori ko'rsatkich bilan tabriklaymiz. Osiyo chempionat klublari o'rtasida g'oliblikni qo'lga kiritdi. Buni OFK e'lon qildi va OFK maxsus kubok hamda medallarni yubordi bizga. Medallar albatta jamoa a'zolariga yetkaziladi. Kubokni esa o'ylaymanki, Sherali Boboqulovning o'zlari qabul qilib olsalar to'g'ri bo'ladi. Marhamat. Tabriklaymiz. Bugun hamma bitta kubok bilan ketsa, Sherali naq ikkita kubok bilan sahnani tark etyaptilar. Demak, qadrli do'stlar, ayollar futbolidagi eng yaxshi futbolchini aniqlash uchun sahnaga O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktori Diyor Imomxo'jayevni taklif etamiz. Ular sahnaga chiqqunlariga qadar nomzodlar bilan tanishib oling. Marhamat. Mahliyo Sarikova, Sevinch jamoasi a'zosi. Aziza Norboyeva, Bunyodkor Women jamoasi a'zosi. Diyora Habibullayeva, Sog'diyona Women jamoasi a'zosi. Maftuna Shoimova, Sevinch jamoasi a'zosi. Eng yaxshi ayol futbolchi Mahliyo Sarikova. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Futbol bo'yicha mavsumning eng yaxshi murabbiyi va O'zbekistonning eng yaxshi
futbolchisi. Dastlab odatdagidek eng yaxshi murabbiy nominatsiyasiga o'tishdan avval sizning e'tiboringizga murabbiylarimizning mavsum haqida bildirgan fikrlari ekranda namoyish etiladi. Marhamat. Marhamat, yana bir bor e'tiborni ekranga qaratamiz. Ishonchimizcha albatta to'g'ri ishlasa, albatta ko'rganingizdek natijani qo'lga kiritsa bo'ladi. Вот мы должны, скажем, гору увеличить, все темп, тогда и болельщик потянется и будет приходить заполнять наши трибуны на всех стадионах. Шуни учина была жюдяна кызыкарли, и то ману хар тундан кейген, мазалан, ир домамады, бринчи орынды, жадывалды, джамуа наму узгарды, охор бутургыча. Шунсы истополары болды. Eng mashaqqatli, qiyin o'yin albatta bu kubok finali deb o'ylayman. Chunki qo'shimcha vaqtlarga o'tdi. Qo'shimcha vaqtlarda g'alaba to'pini kiritib, g'alabaga erishdik. Bu oson bo'lmadi, ruhiy tarafdan, jismoniy tarafdan ham og'ir bo'ldi. Sezon 2022 bo'l samый интересный за всю историю современной истории. Ro'zaqul Berdiyev qatorasiga ikkinchi yil O'zbekiston Kubogida g'olib chiqdi. Chempionatni bronza medallari bilan yakunladi. Samvel Babayan Navbahor klubini 16 yillik tanaffusdan keyin Kubok finaliga olib chiqdi. Klubga ilk bor kumush medallarni taqdim qildi. Timur Kapadze O'zbekiston U23 terma jamoasi bilan Osiyo chempionatining finaliga qadar yetib bordi. Olimpik klubi bilan Superligadagi debyut mavsumida barcha yetakchilardan ochko oldi. Maksim Shatskiy Paxtakorni qiyin ahvolda qabul qilib oldi va yakunda mamlakat chempionligini qo'lga kiritdi. Timur Kapadze. Erishdi ushbu mavsumda va yorqin taassurot qoldirdi. Timur Kapadzeni tabriklaymiz. Muborak bo'lsin, olqishlaringizni ayamaysiz. Va ruxsat bersangiz, nomzodlarni birin-ketin tanishtirsam. Eng yaxshi futbolchi bo'lishga 4 nomzod. Demak, boshladik. Bobur Abduxoliqov, Belarusning energetik jamoasi o'yinchisi. Bir mavsumda 26 ta gol urib, Yevropani o'ziga qaratayotgan futbolchi. Eldor Shomurodov, Italiyaning Roma klubi a'zosi. 2022 yil O'zbekiston milliy terma jamoasi uchun eng ko'p 11 ta gol urgan futbolchi. Husniddin Alipulov, Nasaf futbol klubi a'zosi. Chempionlar ligasida raqiblarini cho'chita olgan himoyachi. Jamshid Iskandarov, Navbahor futbol klubi playmeykeri. Superligani yondirgan futbolchi. Mana ular 4 nomzod 2022 yilning eng zo'r UZ Football Awards nominatsiyasi g'olibini aniqlash uchun sahnamizga O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidenti Abdusalom Abdumarlonovich Azizovni taklif etamiz. Eng yaxshi futbolchi Jamshid Iskandarov. Futbolchilardan biri tabriklaymiz. Nominatsiyani birgalikda topshirishni iltimos qilgan bo'lardik, chunki haqiqatan ham bu nominatsiya o'sha 11 ta eng zo'r futbolchi kim bo'lgani va murabbiy kim bo'lgani ham muxlislarga qiziq. Demak, e'tiborimizni yana monitorga qaratamiz. Bu yilgi Ramziy terma jamoasi darvozaboni O'tkir Yusupov Navbahor. O'ng qanot himoyasida Dilshod Saidov Nasaf. Markaziy himoyada Husniddin Aliqulov Nasaf. Juda yuqori mavsum o'tkazdi haqiqatan ham. Rustam Ashurmatov Navbahor va hozirda Rubin klubiga taklif etildi. Farrux Sayfiyev har doimgidek barqaror o'yin ko'rsatdi. Abdurauf Boriyev, shubhasiz futbolimiz kelajagi deya e'tirof etilayotgan futbolchilardan biri Olimpik. Sardor Sobirxo'jayev, Paxtakor tarkibidagi eng stabil mavsum o'tkazgan futbolchi. Otabek Jo'raqo'ziyev, Olimpik, yana bir iste'dod. Chap qanotda Xurshid G'iyosov, AGMK.
formasını etkiler oldu bu yana yetekçiler katıldı. Cemşit İskender Özbekistan'ın en yakışı futbolcusu oldu. Navbahar, hücumda ise elbette Topura, Dragan, Çeran. Bana şu futbolcuların barcasını sahnamızga taklif edip olamız. Sorunlarını kabul kılış için. Merhamat, alkışlar durasınız. Ve tabii ki bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Bu yigitlar orasida bazı terma jamoamizning a'zolari yo'q. Albatta, o'ta zirak muxlislarimiz allaqachon tushunib yetishdi sahnada ularni yo'qligini va ta'kidlab o'tamiz. Dragan Cheran, Farrux Sayfiyev xorij safaridalar, Husniddin Aliqulov esa o'z xonadonlarida ajoyib bir marosimni o'tkazish bilan ovoralar. Ya'ni shuningdek, Dilshod Saidovning o'zi uylanyapti. El futbolchilar ham to'y sanalarini aynan mana shu mavsum yakuniga belgilashadi. Va bosh murabbiy Maksim Shatskixni kutib oling. Biroz qarsaklar bilan albatta. Tabriklaymiz. Ajoyib jamoa, chunki natijalar ajoyib. Mavsumning eng yaxshi murabbiylaridan biri. Garchi mavsum davomida taklif etilgan bo'lsa ham, lekin Paxtakorni qiyin vaziyatda chempion qila olgan futbolimiz afsonasi Maksim Shatskix, ramziy terma jamoa bosh murabbiyi. Keyingi mavsum o'zbek futboli uchun katta muvaffaqiyatlar va g'alabalar olib keladi. Salomat bo'ling. Sovrindan tabriklaymiz. Sizning mavsum qanday bo'lsa, rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Juda ham hayajondaman, to'g'risini aytsam. Juda ham yoqimli sovrin, chunki bundan 8 yil oldin O'zbekiston milliy chempionatini eng yaxshisi bo'lganman. Bundan 8 yil o'tib O'zbekiston yil futbolchisi bo'lish bu juda ham nima dedi? Tasavvur qilib bera olmayman. Juda ham hozir hayajondaman, juda ham xursandman. Kutmagandim, yaxshi niyatda keluvdim. Xudoga shukr, shu sovrimga ega bo'ldim. Bundan Navbahor futbol klubi jamoadoshlarimga, Navbahor futbol klubi rahbariyatiga kattakon minnatdorchiligimni bildiraman. Bizaga qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarga, bizni duo qilib turgan hamma muxlislarga, oila a'zolarimga minnatdorchilik bildiraman. Hammalarga rahmat aytaman. Xudo xolasa biz harakat qilamiz, futbolchilar yanada chiroyli o'yinlarimizni ko'rsatib, muxlislarni xursand qilishga. Endi albatta har bitta futbolchi milliy terma jamoada o'ynashni xohlaydi. O'shanga harakat qiladi. Men ham shu yil davomida harakat qildim. Xudo xolasa bundan keyin ham harakat qilaman. Chunki bu hozirgi kunda murabbiyni o'zini tanlovi, o'zini o'yin uslubi bor. Men unga hozir qanaqadir e'tirozim yo'q. Chunki men futbolchiman. Futbol o'ynashda harakat qilishim kerak. Yangi mavsumdagi rejalar qanday? Navbahorda qolasizmi? Hozircha shartnomam tugagan. Hozircha hamma bilan shu muloqotdamiz. Xudo xolasa yengilliklar bo'lib qoladi. Rahmat sizlarga ham. Assalomu alaykum. Mana shu so'rov bilan tabriklaymiz dastlabki o'sha taassurotlar, hissiyotlar. Chunki faoliyatingiz ilk bor O'zbekiston eng yaxshi murabbiy sifatida. Endi kattakon rahmat. Albatta xursandman bunaqa sovrin olganimdan. O'ylaymanki, bu sovrin nafaqat meniki, butun jamoaniki, chunki rahbariyatdan tortib murabbiy shtabimizdan, futbolchilar, ishchi xodimlarimiz, deylik, administrator bo'lsin, doktor, massaj, hammani qissasi bor deb o'ylayman, chunki butun jamoa bo'lib harakat qildik. Yil mavsum nima deydi? Oson bo'lmadi, ancha ishladi, ancha mehnat to'kdi. O'ylaymanki, bu albatta mehnatning samarasi. Albatta kattakon rahmat aytaman meni munosib ko'rganingiz uchun, bunaqa loyiq ko'rganlaringiz uchun va o'ylaymanki, bu mukofot meni yana ham kuchli qiladi. Kelajakda o'sha oldimizga qo'yilgan maqsadlarga erishish uchun menga motivatsiya bo'ladi va kuch bag'ishlaydi deb o'ylayman.
olimpik o'tgan mavsumni xuddi shunday paytda Super Liga o'ynamasi qo'lga kiritgan. Bugungi kunda olimpik mavsumni oltin o'rtalik tutgandi. Dastlab mana shu haqida fikrlaring. Endi albatta o'ylaymanki, 6-chi o'rindan biz uchun katta yutuq deb o'ylayman. En asosiy biz o'sganimiz dalolati, chunki yigitlar ikki mavsum Pro Ligadan boshladi, hozir ana Super Ligada ancha o'zini yaxshi darajaga yetdi. Bu eng xursand qiladigan taraf va o'ylaymanki, ko'rganingizda Super Ligada har bir uchrashuvda biz kerakli tajribani to'pladik, bundan ham kuchli bo'ldi. Yangi mavsumga o'ylaymanki, bundan ham kuchli kelib, oldimizga qo'ygan maqsad uchun harakat qilamiz. Ruhul Sallayich, dastlab mana shu mavsum yakunlari, bugungi taqdirlash marosimi haqida. Mavsum har yilgidan qiziqroq bo'ldi. Buni mavsum davomida o'zlaring ham ko'rdinglar. Pastda ham, jadvalda yuqorida ham o'rinlar uchun kurashdi. Bu muxlislarga ham juda qiziqish uyg'otdi. Aytishim o'tishimiz kerakki, jamoalarning ham darajasi ancha ko'tarildi. Ko'p jamoalar, agar e'tibor qilgan bo'lsanglar, natija uchun o'yin taktikalarini tanladi. O'sha uchun kutilmagan natijalar ham ko'p bo'ldi. Biz jamoam uchun ham mavsum, men o'ylaymanki, qoniqarli keldi. O'zlaring bilasizlar, o'sha Liga chempionlar o'yinlarida muvaffaqiyatli qatnashdik. Kubok musobaqasida. Chempionatda afsuski oldimizda maqsadimizga erisha olmadik. Vazifamiz demasak ham bo'ladi, maqsadimizga erisha olmadik. Men o'ylaymanki, jamoam bu yil baribir yaxshi o'yin ko'rsatdi. O'ylaymanki, jamoam o'sishga hali erishadi, chunki yosh o'yinchilar. Yuqori vazifalarni albatta har doim oldimizda bo'ladi. Nasafda bu yil chempionlik uchun juda yaxshi imkoniyat yuzaga kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Bunday imkoniyat keyingi yil ham yuzaga kelishi mumkin, bo'lishi mumkinmi? Yuzaga kelish aniq, bu tabiiy. Agar jamoa o'zagini saqlab qoladigan bo'lsak, bizning jamoamiz boshqa jamoalarga nisbatan ancha yoshroq. Bu deganim hali o'sadigan darajada o'yinchilar. Qancha tajribamiz ko'proq oshsa, biz albatta o'sha maqsadimizni, oldimizdagi maqsadni yuqori qo'yaveramiz. Nasafda keyingi yilgi rejalaridan tarkibni kuchaytirish, yanada oldingi qadam tashlash o'rin olganmi? Albatta, bu haqida rahbariyat bilan gaplashdik. Bu o'zgarishlar albatta bo'ladi. Faqat jamoani kuchaytirish o'zgarishlar.